Do'stlar, mana shu ko'rib turgan so'rilaringda Qoraqalpog'istongacha sayohat qilmoqchiman. Ya Oydin, kallamomi so'rida qanaqa Qoraqalpog'istongacha sayohat qilasiz? G'ildiragi bor ekan, yetalab ketaveraman. Ya zo'r-ku. Qaranglar, biz оптом so'ri ishlab chiqaradigan Marg'ilonga kelganmiz Nosirjon aka ularga. Hormang, Nosirjon aka. Assalomu alaykum. Aka, charchamayapsizmi? Zo'r aka, rahmat aka. Aka, bu yerda ishlab chiqarishlar qanaqa, aka? Bizda ishlab chiqarishlar, xo'p, naqshli, oyoqlari yong'oq, gulli so'rilarimiz bor, простой so'rilarimiz ham bor. Pulsiz. Xo'p, O'zbekiston bo'yicha доставка qilib berasizmi? Доставка miz bor. O'zbekiston bo'ylab доставка larimiz Xo'p, bor. mana shu so'rini размер i necha, aka? Mana shu so'rimiz, xo'p, заказ bo'lgan, aka, internetdan misol 2,5 ga 3,5. 2,5 ga 3,5. 3,5 размер da Xorazmga chiqarib yuboramiz, доставка si bilan. Puli necha pul доставка si bilan? Xo'p, Qoraqalpog'istonga cho'r, misol Xorazm Qoraqalpog'istonga cho'r 7 million so'mga доставка si ichida uyga yetib boradi. 7 million so'm. Ha, Samarqand, Toshkent bo'lsa arzonroq. 6,5 million so'mga Samarqandga cho'r. Xo'p, bular chachiladi, yig'iladi. Bular chachiladi, yig'iladi yo'q. Misol bo'lgan odamni uyda ayvoni yo'q deydi, misolda, endi qishga kelganda chachib olib qo'yib, Yig'ishtirib olib qo'ysa bo'laveradi. Yana terib qo'ysa, Terib qo'ysa ishlaveradi. Bo'ladi qishda. Xo'p, buni meta stoli bormi, yo'qmi? Stol yo'q buni. Hozir shu holatda o'zi. Qo'shib bering desa, qo'shib Qo'shib beraveradi. berilaveradi. Xom taxtasichi? Xom taxtasi ham misol aytsa, qo'shib beriladi. Aytsa, Pulga qo'shib beraverasiz. Bir yo'la komplekt ham qilib beraverasiz. Berilaveradi. Xo'p, bunisi qanaqa, bunisi? Bunisini размер i 240 ga 290. 240 ga 290. Misol buni nomi atirgulli deyiladi. Buni puli, aka, xo'p, Samarqandgacha 4,5 million so'mga olib borib beramiz. 4,5 milliongacha yetkazib berasiz. Ag'iga доставка ni kelishamiz. Zo'r. Toshkent Hisobda butun O'zbekiston bo'yicha chiqarib beraverasiz. Доставка qilib beramiz. Nargis qanaqa? Xo'p, bunisi ham bor. Jinday arzonroq hisobida. Xo'p, buni ham размер i bir xil, 240 ga 290 размер da. Oyoqlari yong'oq, chinor bo'ladi bu ham. Buni 4 million so'mga Samarqandgacha olib borib beradi. Toshkent, Samarqand viloyatlari bo'yicha olib borib beradi. 4 millionga, ya? 4 million so'mga, aka, bu Ramazon oyi, aka, aksiya hisobi bor. Materialga garantiya berasizmi? Materialga garantiya beriladi. Gap bo'lishi mumkin. Stol qo'shib bermaysiz lekin. Yo'q, so'rini o'zi. So'rini o'zi. Stol desa, pullari qo'shilaveradi. Xo'p, bundan tashqari stol ustunlar ham qilib berasizmi заказ ga? Oshxona, boshxonalar заказ qilasiz? Заказ qilib berilaveradi. Zo'r. Bunisi nechi pul? Bunisini ham misol размер i bir xil, aka, 240 290 размер da, faqat цвет ida farqi bor, xolos. Bu ham narxi 4 million so'm, цвет ini tanlashaveradi. Bu ham 4 million. Aloqaga chiqsa, Aloqaga chiqsa, Telegramdan rasmlarni tashlab beraverasiz. Yoqqanini Доставка qilib доставка berasiz. Qilib beramiz. Bular quritib keyin qilinganmi yoki xuddi nam holatdami? Yo'q, quritilgan bular. Materiali quritib qilingan. Materiallar qurib. Olgandan keyin eshilib, ishib Yo'q, ketib, bunaqa muammo bo'lmaydi. narsalar bo'lmaydi, muammo bo'lmaydi. Gap bo'lishi mumkin emas. Holatlarda. Ha, цвет larida farqi bor. Misol buni ham размер i bir xil, puli bir xil. 4 Xo'p. Million so'mga доставка ichida. Oldin olib keling, g'ildiranglar. Aka, buni qo'shib berasizmi bonus qilib? Ramazon oyi uchun, aka, gap yo'qsa Obunachilarimizga. Qo'shib beramiz. Xo'p, buni tagiga qatirib, bemalol aqabaqa yetalab yursa bo'laveradi. Ha, biz g'ildirak shunday berib yuboramiz, uylarda qatirib olishadi. Hamma so'riga qatirsa Hamma bo'ladi. so'riga, ha. Mana shu so'rilarimizni misol 4 million so'm deyapmiz, bonusi mana shu g'ildirak. G'ildirakni qo'shib beraverasiz. Zo'r. Qarang, bemalol qatirib berishadi, aylanib kelsangiz bo'laverar ekan. Oydinlar, xotirjam bo'ling. Akamizni nomerlarini ekranda qoldiramiz. Akamizga bemalol aloqaga chiqib, bog'lanib, заказ qilishlaring mumkin. Aka, buni narxi oshadimi, oshmaydimi? Bag'i Bu- yoz kelyapti. Ramazon oyi ichi. Ramazon Aksiyamiz ichi aksiya. hisobida. Ha, Ramazon. Misol g'ildirakni olmayman deydiganlar bir xil akalar bo'lib qolsa, pulini o'tib beradi, g'ildirak pulini. Pulini ham o'tib O'tib beraverasiz. beradi. 4 milliondan tushib bergan bo'lgan bo'ladi. Misol g'ildirak aytdi-yu, hozir pulini Bonus. o'tib ber, bonus. Bonus. Zo'r. Bemalol akamizga aloqaga chiqinglar, bog'laninglar. Ramazon oyida aksiyadan foydalanib qolinglar. Hammaga rahmat. Like bosib, obuna bo'lishni unutmaymiz.